Buxoro me'morchiligida ansambl tipidagi me'moriy inshootlar alohida ajralib turadi. Poykalon, Labixovuz qatorida Gavkishon ansambli ham takrorlanmas arxitekturaviy yechimi, konstruktiv uyg'unligi hamda ajib mo'jizaviy binolari bilan kishini hayratga soladi. Hozirda majmuaning ayrim binolarigina saqlanib qolgan bo'lsa-da, yaxlit kompozitsiya sayyohlar e'tiborini tortmay qolmaydi. Muxbirimiz tarixiy maskanning bizga noma'lum jihatlari haqida hikoya qiladi. Labixovuzning g'arb tomonida Toqi Sarafondan o'tgandan qadimiy karvonsaroylar bo'yidagi yo'lak ajoyib majmua qadimiy kentning gavjum maskanlaridan biri bo'lgan Gavkishon ansambliga olib boradi. Majmua o'z tarkibiga 16-asrda qurilgan Xo'jayi Kalon jome masjidi minorasi va yonidagi hovuzning sharq qirg'og'ida 19-asrda qurilgan Abdullo Tursun madrasasi hamda Ko'hna Shohrudning chap tomonida Gavkishon madrasasini qamrab oladi. Gavkishon so'zi, demak, bu fors tojikcha so'zdan olingan bo'lib, gav degani bu, demak, ya'ni sigir. Shon endi o'shani so'yish, ya'ni mollarni so'yish ma'nosini anglatgan. Va bu yerga madrasa barpo etilmasdan oldin ham bu yerda qasoblarning kush-kush xonasi, mollarni so'yiladigan joyi bo'lgan. Va o'shani joyida bu qad rostlagan va o'shani nomi unutilib ketmasligi uchun Gavkishon madrasasi. Buxorodagi 200 dan ortiq guzarlardan biri Gavkishon guzardagi mazkur ansambl 16-asrda shakllana boshlangan. Guzarning ko'pchilik qismini binolar tashkil etgan. Uning maydonidagi ikkita Xo'ja Kalon va Abdurahmon Azam madrasalari ilmu ma'rifat maskanlari sifatida Buxoro shuhratiga shuhrat qo'shgan bo'lsa, masjid yonidagi Shohrud bo'yida qadroslagan minora guzar ahlini jamoatga chorlab turgan. Ayniqsa Shayboniylar sulolasi 1533-yilda Ubaydulloxon tomonidan poytaxtga aylantirilgandan keyin ana o'sha sulolaning eng mashhur vakili bo'lgan Abdulloxon Soniy, ya'ni Abdulloxon 2-chi davrda 1556-1598 yillarda hukmronlik qilgan. O'shani davrda nihoyatda katta yirik me'morchilik inshootlari qurishga kirishilgan. Manbalarda qayd etilishicha 1000 dan ziyod me'morchilik yodgorliklari, ya'ni madrasalar, masjidlar, hovuzlar, sardobalar, hammomlar, bozorlar son sanoqsiz qad rostlagan. 16-asrga mansub inshoot Juborlik Xo'ja Sa'd Kalon Xo'ja nomi bilan bevosita bog'liq. Uning farmoyishi bilan binolar o'rtasida atrofi g'isht bilan o'ralgan hovuz, uning oldida esa bozor tashkil etilib, uni bozori Xo'jayi Kalon deyishgan. O'z vaqtida bu yerda savdo rastalari, telpakdo'zlik do'konlari joylashgan. Guzarda erkaklarning hammomi ham mavjud bo'lgan.